Hamma dollar yutyapti-ku. Pulli o'yinlarimizni Farg'onada ham boshladik. Homiylarga obuna bo'lishni unutmanglar. Endi bilaman, obuna emaslar, chunki Farg'onada endi boshladik. Hozir obuna qilib qo'yaman. Ha, Instagram. Ha, yozganliklar to'p. Hop. Farg'onada ko'pchilik bizga obuna bo'lmagan, shuning uchun opamiz o'zimiz homiylar bilan obuna qilib qo'ydik. 1dan 80 gacha bitta raqamni tanlang. 5. Mana pulni aralashtiraman, o'zingiz oldingizda, mana 100 mingtalik, 50 mingtalik, 200 mingtalik pullar bor. 1, 2, 3, 4, 5. $1. Endi maydalab Bo'ldi. Men 15 ming. Necha aka? 25 qaysi tarafdan? Katta bo'lmasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 10 ming. Ukamiz ham obuna bo'lib ketdi. Qani necha? 17. 17. Qaysi tarafdan? Mana tarafdan mana keling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. $1. Shu o'g'lim ham Bo'ldi. sizga obuna bo'lgan. Obuna bo'lganmi? Bo'ldi, gap yo'q. Necha? Mana obuna bo'lgan $6. Bo'ldi. Necha? 35. 35. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 20 ming so'm. Aka, rozi bo'ling. Qarang, omadli bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'linglar. O'g'limni bugun tug'ilgan kuni keldik. Yozyovonliklarga obuna bo'linglar. Keyingi manzilimiz qayerda bo'lishini kommentariyaga yozib keting.